Xo'p, bugungi videoyimizda endi Roma Rega musiqalar, daramalar, biz ovoz bergan daramalardagi musiqa parchalarini qo'yib beraman va ular daramani eslay oladilarmi yo'qmi ko'ramiz va aksi ular ham menga berib ko'radilar, men eslay olaman, ko'ramiz. Keyin kim kam topsa o'shanga tosh otamiz. Xo'p, birinchi kim boshlaydi? Xo'p, men boshlay qolay. Bo'ldi, boshlayman. Mana bu yerga qo'ysangiz, men mikrofonga urib qolmasligi uchun. Meniki anavi emas, nima? Unaqa qiyin emas birinchisi. Aha. Uni hamma ko'rgan, televizorda berishgan lekin biz ovoz Mayli, bermaganmiz. xo'p, ko'ramiz. Ovozini chiqaring. Sal baland bo'lmasa ham eshitilsa bo'ldi. Kuz ertagimi? Да, вот. Rostdan, rostdan kuz ertagi qoyil. Yoz ifori deb o'yla. Kuz ertagi anu yuragini beradigan qiz haqidagi o'shamidi? Bu yoz ifori. Yoz Kuz ertagi anu, anu kichkina qizchani kattaga berib yuborishadi er qilib. A, anu bola almashib qolishadi, o'shami? Ha, almashib qolishadi. Да, вот. Berib yuboradi. Er qilib beradigan boshqa edi shekilli. Qizchani er qilib berib yuborar ekan. Xo'p, keyingisi. Xo'p, keyingisi. Bu ham televizorda qo'yishgan. Anu Love Rain emasmi? Yo'q. Mashhur. Mashhurmi? Hairs emasmi? Наследники. O, да. Rostdan, o'zimcha aytdim mashhur degan. Qachon ko'ryapsiz? Mashhur deganingizga. Playlistimni ko'rib oldingizmi? Yo'q, yo'q, ko'raman, ko'raman. Keyingisi. Sal yaqinroq aytsangiz ovozingizga. Ha, yo'q, o'zingizga, o'zingizga mana. Keyingisi. Voy, bu meni eng sevganim u. Melodiyani topib qo'yish. Sevganim. Ayo, a bu ikkinchi sevganim ekan. Voy. Anu Guldan go'zal yigitlar. Bu eng zo'r darama. Bu aydab asosiy. Ovoz beramiz unga qaytadan. Bo'ldi. Ha. Xudo xolasa yangi Chanji roliga ovoz beradilar. Romarek ko'rasizlar maza qilib. Chanji bo'lamanmi? Chanji bo'lasiz. Dugonasi ham bo'lasiz. Endi hozir ikki ovozli qilib davom etamiz shuning uchun. Да. Ketdik keyingisi. Biza qilganmi? Qilganmiz. Rostdan? Ha. Ikkalamiz. Ikkalamiz qilganmiz endi. So'zi bor a buni? Biznes taklif emasmi? Yo'q. Biza qilganmiz. Zamonaviy daramami? Duna? Yo'q. Duna bunaqa anu xuno emas u. Bu xuno. Xuno daramami? Qachon qilganmiz? Yangi daramami, eskimi? O'tgan yilgi. O'tgan yilgi. Chunki 25 ta hali o'sha tugatib bo'lmadi. Ko'z yoshlar qirolichasi? Yo'q. Ko'z yoshlar qirolichasi ham qayg'uli ko'proq. Bu quvnoq drama, prям quvnoq. Ashula yaxshi ekan. Ovozimdan, ovozingiz jonimga tegib ketdi. Eshitaverib charchab ketdim shu ovozingizni minutiga qo'yayotganimni deganidek. Imkonsiz nikoh? Yo'q. Romadagi ovozi qulog'imda jaringlab vum vum bo'lib qoldi. Ketmayapti shu ovozingiz. Nima? Yoqmayapti menga deb. Qaysi darama ekan u ko'p? Men buni topolmadim lekin qaysi bu? Men tasodifan uchratgan Haru. Voy, Haru, voy, aytgan shuni shu gapingizga aniq qilmanman deb suyanmanman man. Haruda to'g'ri aktrisa bidirlagandi. Bu ham ko'p gapiradi, haddan tashqari. Bo'ldimi? Oxirgisi. Aha. Men yoqtirgan darama. Biza ovoz bermaganmiz lekin televizorda qo'yishgan. Mayli, mashhurroq ish qilib Endi mashhurda. qo'yib ko'ringchi. Mayli. Hozir o'sha aktyorga siz ovoz beryapsiz menimcha. Qani? Soundtrack o'zimga yoqadi. Ko'pchilik ham yoqadi menimcha. So'zi bor a? Koreysini tushunasiz? Tushunadilar. Yoz boshlansin. Bu o'sha muhabbat yomg'iri emasmi? Yo'q. Yo'q, salan salan, yo'q boshqacha edi u. U ham zo'r muzika lekin. Anam sana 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 dugun dugun. Biz ovoz bermaganmiz. Zamonaviymi? Zamonaviy. Hairs emas, точно boy o'tib ketdi. Zamonaviy. Chiqqan payti rosa mashhur bo'lgan edi. 2018-yillar menimcha. Adashmasam. Aktyor orada bir yo'qolib ham qoldi u aktyor. Yaqinda chiqdi yangi dramada. Siz ovoz beryapsiz. Anu emasmi? Hayk orzu sari anu nima edi? Orzular qanoti emasmi? Nima edi ya? Nima bo'lishi mumkin? Men hayolim kelmayapti. Zamonaviy darama Ovoz deyapsiz. beryapsiz hozir o'sha aktyorga. Kim So Hyun Avval bermagansiz u aktyorga. Endi beryapsiz. Avval televizorda boshqalar berishgan. Ji Chan Wook chiqqanmi? Yo'q. Kim So Hyun. Avval ham bergansiz u. Hozir bu aktyor hali siz uchun ham yangi. Lekin mashhur aktyor. Orada yo'qolib qoldi lekin negadir. Rowan emasmi? Yo'q, Rowan. Rain emasmi? Yo'q. Nani Mamik beryapmiz ovoz o'shanga, yangi chiqqan drama. Shuncha. Qaysinga ovoz beramiz o'zi? Qaysi dramaga ovoz beramiz hozir o'zi? Qaysinga ovoz beramiz? Shuni ham aytib qo'yaman hozir nomini. Yo'q, aytavering endi. Yo'q, aytolmayman. Yo'q, qaysinga, yo'q, hozir qaysi dramaga ovoz beramiz o'zi? Qora olov ajdariga beryapmiz. Yalmog'izga beryapmiz. My Demonga beryapmiz. Keyin anavi. Yo'q, agar Qora olov ajdaridagi Beryapmiz. Qora olov ajdaridagi bo'lsa, yo'q, bu yo'q, hali ko'rmaganman. Yalmog'izdagi aktyor bo'lishi mumkin. Bu lekin u emas. U emas, yo'q. Yo'q, buni topolmadim. Nima drama ekan? "Ты тоже человек" degan drama. Voy. Robot odam. Ma, a, o'sha man, a. Maktabdagi maxfiy xizmat. A, e, Sizga necha marta Yomon. aytdim, "Voy, mana bu dramada o'ynagan bu aktyor." E. Aytib berdim sizga. O'sha drama, voy, parod. Mayli, endi